Assalomu alaykum, родной lar. Assalomu alaykum, jigarlar. TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, butun meni auditoriyam mana shu bolani ham tanisanglar kerak. Hoji bola taxallusida tanilgan, ismi Muhriddin. 20 mart kuni O'zbekiston vaqti bilan 17:15 da сахар kasalligidan Rossiyada, Moskvada olamdan o'tib qolibdi. Endi aytsam tilim, aytmasam dilim, mana qori ikkalamiz nima qilishni bilmasdan, do'stlar, Rossiyaga yo'lga chiqyapmiz. Bilasizlar, 3-4 kun oldin больница ga og'ir holatda tushib qolib, Hoji bola taxallusida endi taniysizlar, ismi aslida Muhriddin. Ota onasiga sabr tilaymiz. Bitta bir yetim bolasi bor edi, o'zi onasi yo'q edi. Bolasiga ham sabr tilaymiz. Moskvaga yo'lga chiqyapmiz. Mana Hoji aka, Qori aka, nima deymiz endi? Nima deymiz endi? Sabr. Allohdan. Yaqinlariga sabr tilaymiz. Aziz qadrdonlar, 20 mart kuni 2025 yil 17:15 da Hoji bola olamdan o'tdi. Yaqinlariga sabr tilaymiz.